Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimizda Turkiya bilan hamkorlikda suratga olinayotgan Men turman Jaloliddin serialining qahramonlari Yulduz Ražabova va Emre omma e'tiborida shov-shuvga aylangan. Munosabatlari Men turman Jaloliddin serialida Yulduz Ražabova bosh qahramonning suyukli rafiqasi rolini ijro etadi. Ko'rishimiz mumkinki, Emre rus tilida kuylangan qo'shiqni tinglab ketmoqda. Uning yonida o'tirgan qiz aktrisa Yulduz Ražabova. Ko'pchilik turk seriallarida bosh qahramon juftliklar keyinchalik hayotda ham albatta juftlik bo'la oladi. Yulduz Ražabova Instagram sahifasiga joylagan videosini aktyor Emre Elgani ma'lum bo'ldi. Videoda Ben seni çok sevdim taronasi yangrayotgan va Yulduz Ražabova muhabbatga to'la ko'zlari bilan video tomon yo'nalmoqda. Shu bilan birgalikda ikki juftlikni bir-biriga yozgan kommentariya hamda smaylar bilan ham sevgisi boshlanayotganini ko'rishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun katta rahmat azizlar. Show biznesning eng qaynoq yangiliklari faqat bizda. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'ling va izohlarda o'z fikringizni ham yozib qoldirishni aslo unutmang.